Joriy yilning 11-fevral kuni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev raisligida inson xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ko'tarilgan masalalar, yo'llarimizda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari, qoidalarni mensimagan haydovchilar va yo'l infratuzilmasi borasidagi kamchiliklar yuzasidan mas'ullar zimmasiga bir qancha topshiriqlar qo'yildi. 2022-yilda respublikamizda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda umummilliy dasturi amalga oshirilishi belgilandi. Demak, ushbu dastur tom ma'noda sohaga oid munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarishda strategiya vazifasini o'taydi. Ushbu yig'ilishdan kelib chiqqan holda Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i boshchiligidagi mas'ullar, Termiz Davlat universiteti axborot texnologiyalari fakulteti mutaxassislari, ilmiy xodimlar hamda respublika miqyosida o'zini samarali natijasini bergan bir qancha dasturlar loyihachilari ishtirokida davra suhbati bo'lib o'tdi. Bunda dasturchilar tomonidan rivojlangan davlatlarda yo'lga qo'yilgan raqamli boshqaruv dasturi ta'minoti namoyishi havola etilib, aynan Surxondaryo viloyati miqyosida tashkil etish borasida muhokama bo'lib o'tdi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosi, viloyat hududidagi svetoforlar va piyodalar o'tish joylarini raqamlashtirilgan texnologiyalar orqali boshqarish, yo'llarning kamchiliklari va sodir bo'layotgan huquqbuzarliklarning oldini olish, aybga jazo muqarrar ekanligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining kelib chiqish omillarini bartaraf etish, piyodalarning xavfsiz harakatini ta'minlash borasida Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining takliflari tinglandi hamda ushbu yo'nalishdagi ishlarni eng avvalo viloyat markazi Termiz shahrida amalga oshirib, so'ng viloyatning barcha shahar tumanlari kesimida joriy etish rejalashtirildi. Bu maqsadli rejalarni amalga oshirish uchun ishchi guruh shakllantirilib, ilmiy markazga jalb etildi. Yig'ilish yakunida mas'ullar o'zaro ilmiy markaz uchun ajratilgan bino va uning holati bilan tanishib, kelajakda raqamlashtirish orqali transport oqimini samarali boshqarishni va yana bir qancha innovatsion loyihalarni ishlab chiqishga xizmat qiluvchi zaruriy texnikalar bilan jihozlash va professional mutaxassislar jalb etish borasida kelishib oldi.